Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barliq qarindoshlar, hammalarga Allohning salom va mag'firati barakati olsun. Qarindoshlar, cho'ng gunohlar darsimizni davomlashtiramiz. 52 cho'ng gunoh qo'shnisiga azor berish. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Allohning nomi bilan qasamki, mu'min bo'lmaydi. Allohning nomi bilan qasamki, mu'min bo'lmaydi. Allohning nomi bilan qasamki, mu'min bo'lmaydi deb qayta takrorlagan. Sahobalar ey Allohning payg'ambari kim mu'min bo'lmaydi deb so'ragan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yomonliklar bilan qo'shnisini amin qilmagan kishi deb javob bergan. İmam Buxoriy rivoyat qilgan sahih hadis. Yana bir rivoyatda yomonligi bilan qo'shnisini amin qilmagan kishi jannatga kirmaydi deyilgan. İmam Muslim rivoyat qilgan sahih hadis. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan Allohning nazarida eng cho'ng gunoh qaysi deb so'ralganda, u buni 3 gunohni so'zlab berdi. Biri seni yaratgan Allohga sherik keltirishing. İkincisi balangni beqishdan qo'rqib o'ltirishing. Uchinchisi qo'shningning ayoli bilan zina qilishingdir dedi. İmam Buxoriy, İmam Muslim, İmam Abu Davud ve İmam Tirmizi ve İmam Nasai'la rivoyat qilgan sahih hadis. Yana bir hadisda kimki Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, qo'shnisiga azor bermasin deyilgan. İmam Buxoriy va İmam Muslim rivoyat qilgan sahih hadis. İbn Umar radhiyallohu anhuning bir Yahudi qo'shnisi bor edi. Qachonki qo'y so'ysa, onun go'shidan Yahudi qo'shnisiga chiqib beringlar dedi. İmam Buxoriy o'zining kitobida rivoyat qilgan, Abu Davud va İmam Tirmizilarni bu hadisni rivoyat qilgan hasan hadis. Hasan hadis. Qo'shnining aziyatlariga chidash kerak. Bu onunğa qılınğan yaxşılıqdır. Bir kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin yanına kelib, ey Allah'ın peygamberi, meni amal qilsam cennet kiradigan bir ishga boshlab qo'ygin degan edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaxshilik qilguvchi bo'lgin dedi. O kishi, ey Allah'ın peygamberi, men yaxshilik qilganimni qandoq bilaman deb so'ragan edi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qo'shnilaringdan so'ragan, agar ular seni sen yaxshilik qilguvchi desa, sen yaxshilik qilguvchisan. Agar ular seni sen yomonlik qilguvchi desa, sen yomonlik qilguvchisan deb javob bergan. İmam Hakim rivoyat qilgan sahih hadis. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bundoq deydi: 10 ayol bilan zina qilishning gunohi qo'shnining ayoli bilan zina qilishning gunohidan yeniroqdir. 10 uyga kirib o'g'irlik qilganning gunohi qo'shnisining uyiga kirib o'g'irlik qilganning gunohidan yeniroqdir degan. İmam Buxoriy o'zining kitobida rivoyat qilgan, Tabaroniymi bu hadisni rivoyat qilgan sahih hadis. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Bir kishi qo'shnisidan shikoyat qilib, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning yanına keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam unga ketgin, sabr qilgin dedi. O kishi yana 2 yoki 3 qitim shikoyat qilib kelgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam unga sen berib narsa keraklarini yo'lga chiqib tashlagan dedi. O kishi shunday qildi. Kishilar uning yenidan o'tib ketib, nemish bo'lganligini so'ragan edi. O ularga qo'shnisining eskiliklerini aytib berdi. Şunun bilan yo'ldan o'tgan kechganlar uni qo'shnisini la'natlashga boshladi va Alloh uni unda qilsin, Alloh uni bunda qilsin deb beddua qildi. Oxir qo'shnisi uni oldiga kelib, "Ey qarindishim, uyingga qaytqin. Buningdan keyin mendan hargiz yomonlik ko'rmaysan" dedi. İmam Abu Davud, İmam Hakim rivoyat qilgan. İmam Buxoriy o'zining kitobida naql qilgan sahih hadis. Shuningga qo'shnisiga aziyat yetkazish ig'ir gunoh. Bu gunohdan saqlanishimiz kerak. Shuningga qo'shnilarga har vaqt
yaxshilik qilish kerak. Qo'shnilarni bearam qiladigan ya kechalarda bo'lsin, kunduzlarda bo'lsin, ularningki har turli rahatsizligini keltirib chiqargan ishlardan saqlanishimiz kerak. Bunday qilmasak, qiyomat kuni ig'ir jazoga uchraymiz. Barliq qarindoshlarimizga Alloh taolo hidoyat qilsin, Alloh taolo to'g'ri yo'lga boshlasin, darslarimizni manfaatli qilib bersin.